Hammaga salom. Agarda siz qadimiy grek ertaklaridan xabardor bo'lsangiz, undagi turli xil jonivorlar haqida ham eshitgan bo'lishingiz aniq. Aynan shuning uchun ham qadim zamonlardan beri odamlar turli xil g'ayrioddiy jonivorlardan qo'rqib kelishadi. Ma'lum bo'lishicha, bunday jonivorlar o'ylab topilmagan, balki shunga o'xshash jonivorlar haqiqatan ham yashab o'tishgan ekan. Siklop. Grek miflarida sikloplarni turli xil ko'rinishlarda tasvirlashgan. Geya hamda Uran farzandlari hisoblanadi. Ayrim manbalarda esa alohida millat sifatida ham ko'rsatiladi. Ular orasida eng mashhuri Poseidon o'g'li Polifem sanaladi. Uni Odissey yagona ko'zidan ham mahrum qilgandi. Bundan tashqari Arimasmab xalqi ham bir ko'zli deb hisoblanardi. Bu mifni ilmiy jihatdan yoritadigan bo'lsak, 1914-yili paleontolog Atenio Abel bu mifni paydo bo'lishiga karlik fillar bosh suyaklari sabab bo'lgan ekan. Qadimgi odamlar fil suyagini qoq markazida joylashgan burun tirqishini ko'z deb tasavvur qilganlar. Bunday fillarni O'rta Yer dengizi orollari, Kipr, Malta, Krit, Sitsiliya, Sardiniyadan ham topishgan. Oxirgi yillarda statistik ma'lumotlarga qaraganda, 18 yoshdan 40 yoshgacha 90% erkaklarda soqol o'smasligi yoki soqolning kam chiqishi bo'yicha muammolar mavjud. Shuningdek, ayollar va erkaklar orasida soch to'kilishi va soch chiqmasligi bo'yicha muammolar talaygina. Bir oyda 8-10 kg semirtiradigan, 5-7 kg yozdiradigan, tanadagi psoriaz va oq dog'larni ketkazadigan, 10 yoshdan 25 yoshgacha bo'lganlar orasida bo'y o'stiradigan tabletka, kapsula va mazlar. Sof savdo internet magazinida. Qor odam. Bu odamsimon jonivor baland tog'larda, o'rmonlarda uchrab turar emish. Bu maxluqni borligiga ko'pchilik ishonishadi, lekin uni haqiqatan mavjud ekaniga haligacha hech qanday dalil isbot topilmagan. Qor odamni ko'rgan guvohlar esa odamsimon maxluqni terisi qalin yung bilan qoplanganligini, baquvvat tanasi, uzun qo'llari borligini ta'kidlashadi. Yungi qora, jigarrang, oq rangli ham bo'lishi mumkin. Hozirgacha odamsimon maymunlarda faqat bir turigina ilm-fanga ma'lum. U xuddi odamlar tasavvuridagi qor odamiga juda ham o'xshab ketadi. Bu ulkan pitaka maymuni. U qadimda hozirgi Hindiston, Tailand, Xitoy, Vietnam hududlarida yashagan. Olimlarning aytishicha, pitakalarning bo'yi 3-gohida 4 metrgacha yetgan. Vazni esa 300 dan 500 kg-gacha. Pitakalar hozirgacha ilm-fanga ma'lum maymunlar orasida eng yirigi hisoblanadi. Ulkan bo'rilar. Bu bo'rini Taxtlar o'yini serialidagina bo'lgan deyishadi, lekin bu bo'ri kino hamda seriallardan ancha avvalroq paydo bo'lgan. Ulkan bo'rilar Amerika qit'asida yashaganlar. Hajmi oddiy bo'rilarnikidan ancha yirik bo'lgan. Taxminan 10 ming yillar avval qirilib ketishgan. Los-Anjeles atrofida 4 mingga yaqin ulkan bo'rilarni toshqotgan suyaklari topilganda. Qizig'i shundaki, bunday bo'rilarni boshi katta bo'lsa ham miyalari juda kichkina bo'lgan. Hozirgi kundagi bo'rilar miyalari qadimgilaridan ko'ra kattaroq. Agarda ularni ham miyalari kattaroq bo'lgan yanada, balki shu kungacha qanday yashab qolish usullarini qidirishgan bo'lisharmidi? Ulkan bo'rilarni oq ranglilari bo'lganligini isbotlovchi hech qanday dalil yo'q. Hozirgi zamonaviy bo'ri bolalari gohida oq rangda ham tug'iladi. Dengiz iloni. Bunday ilonlarni ko'plab kitoblarda, ertak hikoyalarda uchratish mumkin. Dengiz ilonlarini O'rta Yer dengizida, Osiyoda, Hindistonda, hatto Shimoliy Amerika qirg'oqlarida ham uchratishar ekan. Uni hamma joyda turlicha tasvirlaydilar. U ilonga o'xshash bo'lib, boshi otnikiga ham, ajdarnikiga ham o'xshab ketardi. Bu qadimiy maxluqni paydo bo'lishiga oddiy tasma baliq sabab bo'lgan xolos. Bu dengiz tubida yashovchi tasmasimonlar oilasiga mansub baliq hisoblanadi. Bunday baliqlarni Hind, Tinch hamda Atlantika okeanini iliq suvlarida uchratish mumkin. Uning tanasi tasmasimon bo'lib, uzunligi 3 metrni, eni 25 santimetrni, qalinligi esa 5 santimetrni tashkil qiladi. Eng yirik ro'yxatga olingan tasma baliq uzunligi 11 metr bo'lgan. Bunday ulkan baliqni dahshatli dengiz ilonidan ajratish qiyin.
Koreya ajdari. Bu ajdarsimon ilon boshqa miflarda uchrab turadigan ilonlardan farqlanib turadi. Masalan, boshqa davlatlardagi miflardagi ajdarlarni qanoti bo'ladi. Koreya ajdarlarida esa faqat uzun mo'ylovlar. Xorij ertaklarida ajdarlar olov hamda buzg'unchilik timsoli sanaladi. Koreya ajdariga esa aksincha ijobiy qahramon sifatida qaraladi. Ular suv havzalari hamda sholi maydonlarini egasi hisoblanadi. Bir necha oy avval Kolumbiyada ulkan ilon qoldiqlarini topishdi. Unga Titanoboa deb nom berishdi. Olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, bu ilon uzunligi 12 metrni, vazni esa 1 tonnani tashkil qilardi. U hajmi jihatidan xuddi Koreya ajdarini eslatib yuborar edi. Titanoboalar 60 million yil avval Kolumbiya hududlardagi tropik o'rmonlarda yashab o'tgan, boshqa qit'alarda ham yashagan bo'lishlari ham mumkin. Grifon. Grifonlar miflarda uchraydigan tanasi sherga, boshi burgutnikiga o'xshab ketadigan qanotli jonivor hisoblanadi. Ular tirnoqlari o'tkir, qanotlari yarqiroq bo'ladi. Grifonlar mantiqqa to'g'ri kelmaydigan, yer va havoni uyg'unlashtiruvchi jonivor sanaladi. Ular turli hikoyalarda turlicha, ham ijobiy, ham salbiy qahramon sifatida, himoyachi, gohida esa yirtqich dushman sifatida ham tilga olinadi. Adriana Mayor o'zini toshqotgan topilmalar ovchilari kitobida grifonlarni kelib chiqishiga Altaylik oltin izlovchilarni hikoyalari asos bo'lgan deb yozgandi. Ular Gobi cho'llarida dinozavr protoseratopslarni toshqotgan suyaklarini ko'rishgan. Grifonlarni tasviri protoseratopslarga juda ham o'xshab ketadi. Hajmi ulkan bo'lgan, boshidagi tojsimon suyaklari vaqt o'tgani sari yemirilib xuddi burgutnikiga o'xshab qolgan. Suv parilari. Suv parilari haqida kemalar paydo bo'lganidan beri gapirishadi. Suv parilari haqidagi ilk qo'lyozmani Gretsiyaning Salonika shahrida uchratish mumkin. Uni Aleksandr Buyukni suvdagi singlisi deyishardi. U abadiy yoshlik eliksirini qidirib yurib, o'z singlisi sochlarini o'sha eliksirga botirgan ekan. Akasining o'limidan keyin singlisi o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lib, o'zini dengizga otadi. Lekin u halok bo'lmay qoladi va suv parisiga aylanadi. Xitoyliklarda suv parilari dengizchilarni suv tubiga tortib ketardi. Dengiz sigirlarini suv parilariga o'xshatishdi degan taxminlar ham bor, lekin dengiz sigirlari juda xunuk jonivorlardir. Dengizchilar esa suv parilari dengizchilarni o'z go'zalligi bilan maftun qilardi deb aytishardi. Dengiz sigirlari boshlarini suvdan chiqarib olib, tanalarini u yoqdan bu yoqqa qimirlatishni xush ko'rishadi. Uzoqdan qaralganda uni qalin terisi uzun sochlarga ham o'xshab ketadi. Kentavrlar. Kentavrlar Yunon miflarida uchraydigan gavdasi odamni, pastki qismi esa otni eslatib yuboradigan jonivor hisoblanadi. Ular asosan tog'li hududlarda yashashgan, juda ham jahldorligi bilan ajralib turgan. Ayrim manbalarda kentavrlar qahramonlarga ustozlik qilgani haqida yoziladi. Ayrim manbalarda esa salbiy dushman sifatida tilga olingan. Aslida esa kentavrlar ot minishni tasavvur ham qila olmaydigan sodda xalqlar hikoyalaridan kelib chiqqan. Ular ilk marta otliq askarlarni ko'rganlar hamda ot hamda odamni bir butun bo'ladi deb tasavvur qilganlar. Kraken. Krakenlar ulkan dahshatli 8 oyoqsimon jonivorlar bo'lishgan. Krakenlar haqida islandiyalik dengizchilar hikoya qilib berganlar. Kraken so'zi ham islandiyaliklar tilidan olingan. Ilk bora kraken haqida Erik Pontopidan yozib qoldirgan. U krakenlarni eng ulkan harbiy kemalarni ham suv qariga tortib keta oladi deb tasvirlagan. Undan ham dahshatlisi kraken hosil qilgan suv ustunlari edi. Bu ustunlar krakenlar suv tubiga tez cho'ng'iganida hosil bo'lar edi. Ulkan kalmarlar, ya'ni krakenlar hozirgi kunda ham uchrab turadi. Bir necha oy avval Janubiy dengiz hududida juda ham ulkan kalmarni tutishga muvaffaq bo'lishdi. Uning uzunligi 14 metrni tashkil qilardi. Bunday jonivor hozirgi kunda ham odamlarni dahshatga sola oladi. Uni o'rta asr baliqchilari ko'rib, haqiqiy maxluq sifatida qabul qilishlari aniq edi. Bir shoxli ot.
Bir shoxli otlar ham miflarda uchrab turadigan jonivorlardan biri hisoblanadi. U ruhiy poklik hamda teran fikr timsoli sifatida tasvirlanadi. Qizig'i shundaki, bir shoxli otlar ko'plab xalq ertaklarida uchrab turadi. Yevropada bir shoxli otlarni eramizdan avvalgi 5-asrlardan boshlab tilga olinib boshlangan. Bir shoxli ot timsolining paydo bo'lishiga Elas materia jonivori sabab bo'lgan. U Yevrosiyo karkidoni ham deb ataladi. Bu jonivorlar muz davrida yashab o'tganlar. Elas materialar suratlarini g'or devorlar da ham uchratish mumkin. U boshida juda ham uzun shoxi bo'lgan otni eslatib yuborardi. Ular Yevropadagi boshqa muz davri jonivorlari bilan birga qirilib ketishgan. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'z fikrlaringizni esa kommentariyalarda yozib qoldiring.